Qo'lga tushding-ku. Shoshma. Yo'qqa. Qani yur. Bilol, qani. Hech kim yo'q. Odamlar chiqdi. Hech nima o'tmaydi amma. Men uylanaman. To'ylar muborak bo'lsin, to'ylar. Turolmayman, kuyov bola. Kuyov kirganda xushmuomalali bo'lgin. Uyalib tortinib o'tirma. Nima qilyapsiz? Joy solyapman. Sen bilan yotmasam bo'ldi. Axir sen bilan kelishganmiz-ku. Ha. Men seni, sen meni tanlaysan. Akajoningizga ham ta'zim qo'ying. Bor, ichkariga kir. Men senga xonaga kir dedim. Unda ko'rmanasini o'zimga olib qo'y. Nega o'zi bu yerga keldik? Qayerga bormoqchisiz? Bozorga borsak bo'lmasmidi? O hayvon. Nima deb anchirayapsan? Assalomu alaykum, yaxshimi? Men-ku yaxshiman. Siz o'zingiz tuzukmisiz? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Voy, gulni menga olib kelgin demadim, xotiningga olib kelgin dedim. Meni o'g'lim baxtli bo'lishi kerak. Uni baxti esa hozir faqat sizda. Keldingizmi, Bilal aka? Namuncha kech qolib ketdingiz? Ha, keldim. Kutaverib ko'zlarim tort bo'ldi-yu. Ha, buni senga. Rahmat. Sizdan xafaman. Siz menga ishonmas ekansiz. E, qo'ysangchi. Bunaqa emas. Bunaqa qo'rqinchli hazil qilishni oyimdan o'rganganmiz, a? Oyijondan. Begim. To'rtta, beshtadan farzandli bo'lishlik kerak. Ke, doim shunaqa bo'laylik. Faqat oyim oldilarida emas, har doim. Hop, qo'lingdan keladimi?